Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Mana bu ko'rinishdagi qori ko'prigimizni заказ bo'yicha yasab beryapmiz. Eshik bo'zdan bo'lgan, ichki qismlari esa 230 лага dan to'qib berganmiz. Holatlarni ko'rishingiz mumkin, чёткий. Bu tepa qismi hisoblanadi. Pol taxta qatirib beramiz. Ustiga yurib o'tadigan joy 25 metrga turadi, xudo xohlasa. Полный konteyner mahsulotdan foydalanib to'qib beryapmiz. Mana bu yerda esa, xudo xohlasa, qorlarimiz bor. 45lik, bo'yig'i 650, 1 metrini 180 ming so'mdan beryapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin, holatlari чёткий. Konteynerimizda barcha turdagi mahsuloti bizda bor. Mana ko'rinishdagi A firma kerak degan insonlar uchun ham to'qib bera olamiz. 6 ga 4 profil. 1 metrini 135 ming so'mdan to'qib beryapmiz. Qiziqqanlar bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Boyidi tumani, Dehqonobod mahallasidamiz. Kanalimizga yo'qotib qo'ymaslik uchun layk va подписка bosib qo'yishni unutmaysizlar. Hammaga rahmat.